Bugun 25-sentyabr Toshkent viloyati Bo'ka tumani Nazakotxon baraka fermer xo'jaligi dalasida va paxta yig'im terimi avjida. Bu yilgi hosilimizda mana shu 2025-yil Xitoy texnologiyasi asosida Fenzolo 78 navini ekkanmiz. Bu nav an'anaviy o'sha qo'shqator usulda ekilgan. Paxta tolalari juda zo'r. Har bitta tolasida chigitini sanasak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tagacha chigit bor. Bu navning afzalligi birinchidan mana shu ko'sak qurtiga chidamli, ikkinchidan mana shu suvsizlikka ham juda chidamli nav ekan. Ikkita suv bilan mana shu dalamiz hosili mana shunaqa bo'ldi. Qo'shqator usulda to'liq ekildi. Paxta maydonimiz 70 gektar bo'lib, shu 70 gektarga to'liq qo'shqator tizimida paxta ekildi. Hosili hozir yomon emas. Mana shu ko'rib turibsizlar, hosil mana shunaqa bir marta defoliatsiya bilan Avgron preparati bilan defoliatsiya qilindi. Ana shu holatga keldi. Paxtamiz yomon emas. Hosildorlik endi mana teryapmiz. Xudo xolasa barakasini bersin.